Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa bu tuxumda sizlarga e'tiborlangan Qo'qon mashina bozoridan Hyundai Borter, Kia Bongo'larni syomka qildik. Inshaalloh dehqonlardan imkon qadar dehqonlardan yangi ideal holatdagi Kia Bongo'lar bor. Shularni chiroyli qilib e'tiborlangan havola qildik. O'zlaring videoni ko'rib xolis bahoni beraverasizlar. Kamchiliklar bo'lsa, keyin kommentariyada o'z fikrlarini qoldirib ketsalar, keyin videolarda xato va kamchiliklarni to'ldirib ketishga harakat qilamiz. Inshaalloh o'zlaringiz chiroyli ko'rib, xolisona bahoni berib, layklarga bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda uchrashguncha o'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Hammani ishlariga, kasb-korlariga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar. Mana hurmatli obunachilar, Kia Bongo ishqibozlar, Hyundai Porter ha bu ha? Hyundai Porter ishqibozlariga Hyundai Porter ko'rsatib o'tamiz. Yili nechi edi boy aka? 2012. 2012. Yurgani qancha boy aka buni? Motorda 110 000 yurdi. Ha, Starik motorda 110 000 yurdi. Metan propan. Metan propan. Ham metan ham propanda. Mana hurmatli obunachilar, salon holatlari. Sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Balon holatlari, salonlari mana hurmatli obunachilar. Baholi qudrat sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Motorlarda ish yo'qmi axir boy aka? Motorlarda ish yo'q, xudo xohlasa. Orqasi ochiqmi? Qo'shma mana balonlari. Resullar. Ham metan ham propan. Ichi nechi boy aka ichi polishi? 170 ga 285, Ha, 160 eni. 160 eni. Balandligi 170. Balandligi 170. Qancha yuryapsiz boy aka bunga? Ha? Metanda 270 yuradi. Ha. Propanda 127 ta. Ha. 200 ga qarab 20 ta. Yuk yuklash olsangiz necha tonna oladi? Tonnasi o'zi 1 tonna yozilgan. Aha. 2 tonna, 2,5 tonna bosamiz. Ha. Necha litr? 2 tonna 2,5 tonna bemalol yuklayapsiz. Ha. Yuribsiz. Gap yo'q. Pulni necha pul deyapsiz boy aka buni? 12 mingdan shu beramiz. 12 mingdan shu beramiz. Bermaganimiz bo'ldimi bozorda? 10 800. 10 800 ni ko'rdi, berilgan yo'q. Qo'sha sotamiz xolos, ha? Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Xolos generalni, xolos o'tkazib oladi. Generalni ber. O'zim generalniydaman. Ha. Shu o'rtani odami bo'lsa доверенность, просто доверенность so'rasa qilib beraveramiz. Ha. Bo'lmasa o'tkazib oladi sharoitga qarab. Ha, sharoitga qarab o'tkazib olaveradi, ha? Ha, tayyorlangan yo'q. Shuncha kamini qilib minadi. Страшный расход i yo'q. Страшный расход i yo'q, ha? Yangi qo'yib qo'yganman. Telefon nomeri bor aka? 94 947 77 57. 94lik 947 947 77 57. 77 57. Qayerda mashinasi edi? Shaharda, Shu shaharda mashinasi, ha? Qo'qon shahri. Qo'qon shahrining mashinasi. Nimami aka? Faqat naqqami variant yo'llari ham bormi? Faqat naqqa, ha? Yaxshiroq Cobalt bo'lsa barter. Ha, devoy Cobaltga barter qilinaveradi, ha? Murosa qilaveramiz. Murosa qilinaveradi. Boy aka rahmat. Xudo bersin. Sog' bo'ling. Mana hurmatli obunachilar, bunday Porter ishqibozlari bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Qo'qon shahrining mashinasi ekan. Mana hurmatli obunachilar, sizlarga Kia Bongo ko'rsatib o'tamiz. Kia Bongo ishqibozlariga Samasvalidan. Samasval. Bu tayyorlanganmi samasval qilindi endi bu? Ha? Yili nechi boy aka buni? 2004. Yurgani qancha boy aka buni? 274 ming. 274 ming. O'ziniki halol. 2000. Ha, Qancha yurgan bilmaymiz. Ha. Samasvalidan hurmatli obunachilar 2004-yil Kia Bongo. Mana pistonlar, silindrlari, mana shu ag'darib to'kadigan nimalari, hurmatli obunachilar. Orqa tarafdan ko'rinishlari. Motorlarda ish yo'q ha boy aka xolos ha? Starix motor. Starix motor. Balonlar yangi. Balonlar yangi balonlar. Boy aka qanchani ag'daradi bemalol? Ag'darishi samasval. Tushgan qolmish farqi yo'q. Ha. 3,5 tonnani bemalol ag'daraveradi ha? Pulni nechi pul deyapmiz? 9,5 ming deyapmiz. 9,5 ming. Kami bor. Kami bor. Nechi pulda ko'rdingiz bo'lmasa? Ko'ryapti. Ha. Beramiz pul zarim. Ha. Arzon qilib beramiz. Juda 9,5 mingdan tushib beramiz, xudo xohlasa chiroyli. Birorta mashina olamiz, Cobaltmi, birorta mashina olamiz. Ha, agar Cobalt bo'lsa, pardadan ham qilinaveramiz, ha? Qolgan hisob Ha, hisob kitob qilinaveradi. Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Yo'q, dokument Generalni berilaveradi, ha? Berilaveradi. Bo'ldi. Telefon nomeri bor aka? 94lik 94lik. 444 94 444 87 58. 87 58 ha. Qayerda mashinasi edi boy aka? Furqat tumani. Furqat tumani mashinasi. Boy aka, rahmat, bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, hunarmand insonlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Kia Bongoni samosval varianti ekan. Mana, hurmatli obunachilar, yana Hyundai Porter ishqibozlariga Hyundai Porter. Yili 2000 2009. Yurgani qancha boy aka buni? Yurgani o'zini motorida aka. O'zini motorida. 400 necha dram yurgan aka? Ha. Tabloda o'zi yonib turibdi. 400 qancha dram yurgan deyishyapti buni. 429 ming. Shunaqami? 429 ming. Halol o'ziniki, ha? Ana, salon holatlari, hurmatli obunachilar, sizlarga ko'rsatib o'tiramiz. Aka, birkalari ham turibdi. Mana bu? Ha. Pastda birka, Koreyadan kelgan birkalar. Ha. Gaz nechtalik gaz bu aka? Ha? Ikkita 100 talik. Ikkita 100 talik. Qancha yuradi bunda? 350 kilometr yuradi. 350. O'zini Dandiga 380 yuradi. Ha, daniga 380 kilometrgacha yuraverar ekan. Mana. Hurmatli obunachilar, resullari. Orqasi ham ochiqmi boy aka? Mana. Bu ham tepasi kapalak bilan ochiladiganidan shekilli boya ko'rsatganimizda. Hurmatli obunachilar. Mana. Ikkita 100 talik temir metal. Temir metallari ikkita 100 talik. Mana. Salon holatlari. Ballonlari yangi, xudo xohlasa. Boyga pulini nechi pul deyapmiz buni? 12 ming deyapmiz. Tushib beramiz. 12 ming kami bor. Nechi pulni ko'rdi so'ramasa bozorda? 10,5 aka. 10,5 ni ko'rdi, berilgan yo'q. Qo'cha sotamiz xudo xohlasa. Dokumentdan muammo bo'lmaydimi? Dokumentdan muammo yo'q. Xohlasa generalniy. Yo'q, o'zim generalniydan. Ha, o'zingiz generalniyda. Ha, demak oddiy damingiz bo'lar ekanda bunga. Nima qilaman desa, bo'lsa o'tkazib oladi. Ishlab Faqat naqqami yoki variantmalari ham bormi? Yo'q, variant yo'q, naqd. Faqat naqqa. Telefon nomeri bor ekan? 97 lik 335 97 lik 335 0096. 0096. ha? Qayerda turibdi mashina? Manzil qayerda? Shu Qo'qon shahrida. ha? O nimami? O nimasi bunday kapalak bo'lib ochiladiganmi nimasi tepasi? Ha, ichkari nimasini ko'rdim. Tomondan ochiladi. Ikkala taraf ham ochiladi tepasi. Boyga rahmat. Bozor bersin. Mana. Hurmatli obunachilar, minarmon insonlar bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Hyundai Porter. Mana, hurmatli obunachilar, Hyundai Porter ishqibozlariga Hyundai Porter ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Yili nechi boy aka buni? 2012. Kraskasi qanaqa? Mana shu ikkala tarafida bor. Ha, mana shu yerlarda bor. Ha. Strashni udarkal olib qoldi butun xolos, ha? Bir kaltagi yo'q xolos. Yurgani qancha buni? 348. 348 ming. Ha, hurmatli obunachilar, balon holatlari. Nechtalik? Bundan yana bitta bor. Ikkita 100 talik, ha? Mana, hurmatli obunachilar. Qancha yuradi ikkita 100 talikda boy aka bu? 250 250-300 yuraveradi, ha? Ha, yor tunukalari ham qilib qo'yilgan. Qancha yuklaysiz boy aka bunga yuk? Necha tonnadan yuklaymiz? 2,5 tonna. Bemalol olaveradi, ha? Gap yo'q. Mana, hurmatli obunachilar, salon holatlari. 348 ming shunaqa ekan, 348 ming halol. Mana. Beyda ham 2 kishi ketaveradi-da yonida ham, ha? 2 kishilik, ha? Chopir bilan 3 kishilik. Motorlarda ishi yo'q, xudo xohlasa, ha? Ishi yo'q. 126 motor. 126 motor. Pulini nechi pul deyapmiz boy aka buni? 13,5 ming. Kami bor. Bermaganimiz bo'ldimi bozorda so'ramasa? Hali bozor narxiga yo'q, ha? Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Liboy dokument turadi. Olsa generalni, olsa o'tkazib olaveradi, ha? Faqat naqqami yo variant yo'llari ham bormi? Faqat naqqa, ha? Barter-marterchi mashinaga? Yo'q, pul kerak. Ha, pul kerak, ha, faqat, ha? Xullas kalom o'tib beramiz. 13,5 da, 13,5 dedingizmi narxini? 13,5 da o'tib beramiz. 2012-yil. Telefon nomeri boy aka? 93 93lik 902 902 90 83. 90 83. Qayerda mashinasiz boy aka? Beshariqda mashinasi. Boy aka rahmat. Bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, minarmon insonlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 2012. 12-yil Hyundai Porter 13,5 ming kam bor deyishyapti. Mana, hurmatli obunachilar, sizlarga Kia Bongoni ko'rsatib o'tamiz. Navbatdagi Kia Bongomiz 2022-yil. Краска si toza. Краска si tozasidan 2022-yil, краска toza. Yurgani qancha dedingiz, boy aka? 72 ming пробег, a? Sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Yangisini minaman deganlarga, mana, tiniq holatdagisini minaman deganlarga Kia Bongoni ko'rsatib o'tamiz. Mana salon holatlari. Hamma yo'q ishlaydi xolos, ha? Gap yo'q. Motorlarda umuman ishi yo'q xolos, ha? Mana. Balon holatlari. Qancha yuklayapsiz, boy aka, bunga? Necha tonna ko'taradi bemalol? Ha, 3 tonna ko'tarib bemalol olaveradi, ha? Tentlarga ruxsati bor-da xolos, ha? Tent bort ruxsati bor ekan, ana tayyor. Minishga tayyor ekan-da, xolos, ha? Pulini nechi pul deyapmiz, boy aka? 29 ming kami bor. Bermaganimiz bo'ldimi bozorda, so'ramasa? Ha. 26. 26 so'rash, berilgan yo'q. Qo'shsa sotamiz xolos, ha? Dokumentdan muammo bo'lmaydimi? O'zimdan. Xohlasa генеральный, xohlasa o'tkazib olaveradi, ha? Faqat naqami yo variant bank yo'llari bormi? 1-2 oyga dehqonga qo'yib beramiz. Ha, 1-2 oyga dehqonga qo'yib beramiz, ha? Ya'ni moli bor, qo'yi bor, sotib beradi. O'zimiz ham dehqonmiz. Gap yo'q, ana 1-2 oyga nima qilib, berilaver ekan, hurmatli obunachilar. Bunga bank ham bersa kerak, ya, bank ham chiqaraveradi. Telefon nomeri, boy aka? 70lik. 70lik. 075. 075. 43 45. 43 45. Qayerda mashinasi edi? Bo'ydan. Bo'ydani mashinasi. Boy aka, rahmat. Bozoringiz bersin. Mana, hurmatli obunachilar, mendan insonlar bo'lsa, aloqaga ko'rasizlar. Kia Bongoni tana ideal holatda egasi. 2022-yil, 74 ming, 72 ming пробег, краска si tozasidan minaman deganlar aloqaga chiqarasizlar. O'zimizni Bo'yda tumani mashinasi ekan. Xulos kalom shu, hurmatli obunachilar, bugun sizlarga Qo'qon mashinamizdan bu qismda Kia Bongo, Hyundai Porterlardan ko'rsatdik. Qo'ldan kelgancha narx navolarni yoritdik. Kamchiliklar bo'lsa, yana bir bor uzr so'raymiz. Keyingi videolarda xato va kamchiliklarni to'ldirib ketishga harakat qilamiz. Shuning bilan Qo'qon mashina bozoridagi video syomkamizga yakun yasaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda uchrashguncha o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab degan umiddamiz. Sog' bo'linglar.